İqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi tomonidan o'tkazilgan monitoring natijalari O'zbekiston ko'chmas mulk bozorida savdo hajmi yanvar oyiga nisbatan 8.7% ga o'sganini ko'rsatdi. Avtomobil bozoridagi ijobiy dinamika esa 13.4% ga yetgan. Ekspertlar buni mashina savdosidagi turli yig'im va davlat bojlarining optimallashtirilgani bilan izohlamoqda. Esingizda bo'lsa, ko'chmas mulk bozoridagi faollik joriy yilning yanvar oyida biroz pasayganligini aytgan edik. O'tgan oy fevraldagi tahlillar buning aksini ko'rsatyapti. Ya'ni ko'chmas mulk bozoridagi faollik sezilarli darajada o'sgan. 2022-yilning fevral oyida respublikamiz bo'yicha 22 mingta ko'chmas mulk oldi-sotdi shartnomalari rasmiylashtirilgan bo'lib, bu joriy yilning yanvar oyiga nisbatan 24.1% ga ko'paydi. 2021-yilning davriga nisbatan o'sish sur'ati 8.7% ni tashkil qilgan bo'lsa, 2020-yilning mos davriga nisbatan o'sish sur'ati 30% ni tashkil qildi. Endi hududlar kesimida tahlil etadigan bo'lsak, fevral oyidagi eng yuqori o'sish sur'atlari Buxoro viloyatiga to'g'ri keladi. Namangan, Farg'ona va Xorazm ham yetakchilikni qo'ldan boy bermadi. Ko'chmas mulk bozoridagi bitimlar sonining kamayishi esa Toshkent, Navoiy va Andijon viloyatlarida kuzatildi. Markazimiz tomonidan uy-joy narxlari bilan birgalikda aholining daromadlarini hisobga olgan holda ular aholining uy-joy xarid qilish qobiliyati ham tahlil qilib borilmoqda. Tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, O'zbekistonda o'rtacha 62 metr kvadrat uy-joy sotib olish uchun 1 yilni talab qiladi. Hududlar kesimida bu ko'rsatkich Toshkent shahar va Samarqand viloyatlarida nisbatan yuqori. Farg'ona va Urganch shaharlarida bu ko'rsatkich 7.5 yilni tashkil qiladi. Solishtirish uchun bu ko'rsatkich Qozog'iston davlatida 9.5 yil, Rossiyada 15 yil va Gruziyada 14 yilni tashkil qiladi. Endi uy-joy narxlarining ikkilamchi bozordagi holatiga o'tsak. Fevral oyida ikkilamchi bozorda o'rtacha uy-joy narxlari 1.7% ga oshgan. Hududlar kesimida uy-joy narxlarining eng yuqori o'sish sur'atlari Sirdaryo, Surxondaryo viloyatlari, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasida kuzatildi. Samarqand, Andijon va Namangan viloyatlarida uy-joy narxlarining pasayishi qayd etildi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Toshkent shahrida o'tgan oyga nisbatan ikkilamchi bozorda o'rtacha uy-joy narxlari 1.6% ga oshgan. Bundan tashqari, ipoteka krediti asosida uy-joy xarid qilish qobiliyatiga ega aholi ulushi bo'yicha natijalar shuni ko'rsatyaptiki, respublikamizda Samarqand va Toshkent shaharlarida uy-joy narxlarining balandligi tufayli ipoteka krediti olish imkoniyati bor aholi ulushi nisbatan past. Bundan tashqari, Urganch va Farg'ona bu ko'rsatkich bo'yicha aholi ulushi nisbatan yuqori. Albatta, bu sohaga davlatning e'tibori ham yetarlicha. Aholi uchun arzon uy-joylar qurilayotgani, imtiyozli ipoteka kreditlari ajratilayotgani, 2021-yilda ipoteka kreditlarining liberallashtirilishi va uy xo'jaliklari daromadlarining tiklanishi O'zbekistonda uy-joy ko'chmas mulk bozorining yanada rivojlanishiga ta'sir ko'rsatdi deyish mumkin. Mahalliy avtomobil bozoridagi bugungi holat, prognozlar va o'zgarishlar ham ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzu. 2022-yil fevral oyida 128.4 ming dona avtotransport vositalari davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Bu o'tgan yilning fevral oyiga nisbatan 149.2% ga ko'paygan. Xo'sh, shu o'rinda savol tug'iladi. Avtomobil bozoridagi keskin o'sish va sotuvlar sonining oshib ketishiga nima sabab bo'ldi deyishingiz mumkin. Buni ekspertlar avtotransport vositalarini sotib olganlik uchun yig'imning to'liq bekor qilinishi hamda oldi-sotdi shartnomasini notarial rasmiylashtirish uchun undiriladigan davlat bojini bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorda belgilanishi bilan izohlashmoqda. Yana bir muhim asos: O'zbekistonga avtotransport vositalarini sotib olish yoki vaqtinchalik olib kirishda to'lanadigan yig'im 2022-yilgi davlat budjeti to'g'risidagi qonunga asosan bekor qilindi. Joriy yilning fevral oyida birlamchi bozordan sotib olingan avtomobillar soni 28.8 ming dona tashkil etdi. Avtomobil savdosi yanvar oyiga nisbatan 3.2% ga oshgan. Ikkilamchi bozorda ushbu ko'rsatkich 99.6 ming donani tashkil etdi. Chet elda ishlab chiqarilgan avtomobillar oldi-sotdi shartnomalari soni 2.4 ming donani tashkil etib, bu yanvar oyiga nisbatan 26% ga ko'paygan. Bir so'z bilan aytganda, fevral oyidagi avtomobil bozoridagi yuqori o'sish ko'rsatkichlarini tadqiqotchilar sohaga qaratilayotgan e'tibor va ortiqcha yig'imlarning oldi olinganligi, aholiga yaratilayotgan qulaylik va imkoniyatlarning samarasi deb baholashmoqda.